Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana o'zimiz joyimizga kelib olib ketishyapti. Ya'ni успеть qilolmayapmiz заказ larimiz ko'pligi uchun. O'zlari kelib olib ketishyapti. Kosonsoydan keldingizmi, aka? Ha, Kosonsoy, Qo'qonboydan. Qo'qonboydan keldingiz. Qalaysiz, aka? Ko'ngildagidek? Zo'r. Soatga qarab turdingiz. 5 minutda qalay o'zgarish bo'ldi? 5 minutda mana qo'lni kuydiryapti o'zi. Qo'lni kuydiryapti. To'g'rimi? Ha. Ko'ngildagida. 3 minutdan уже o'zgardi holati. Zo'r. 5 ga 4 uyga bir qizdiradi. Bemalol isitib beradi. 50 ga 1.40 ligini olishyapti. 5 metrga 4 metr yangi пачка holatda mana ko'rishlaringiz mumkin. Ichiga oddiy suv quyiladi, tokka suqiladi, bo'ldi. Ishlayveradi mana. Oddiy 220 volt bilan ishlaydi. Lampochkasi bor, yonib turadi. O'zi o'chib yonib ishlaydigan narsa. Xudo xohlasa unaqa tokni ko'p yeb tashlamaydi. O'zbekistonning barcha viloyatlariga доставка xizmatlarimizni ham qilib berayotgandik. Hozir juda ham заказ larimiz ko'pligi uchun ko'pchilik joyimizdan kelib olib ketib qolyapti. Shuning uchun xudo xohlasa tez kunlarda yana доставка larimizni yo'lga qo'yib yuboramiz. Aka, ko'ngildagida, xudo xohlasa. Yaxshi, zo'r. O'sha internetda ko'rganingiz bor ekanmi? Ha, Instagramda ko'rib keldimda. Mana Instagramdan ko'rib kelgan ekanlar. Nazar 537 kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa лайк, подписка ni ayamanglar. Kommentariyada narxlarni yozib ketamiz. Narx o'sha ekanmi? Kelganingizda O'sha. o'zgarmadimi? Hech Yo'q. qanday yolg'on bo'lmadimi tog'a? Zo'r, yaxshi, yaxshi. Zo'r. O'sha Instagramdan ko'rib kelishgan narxi shunday bo'ladi. Hech qanday bu yerda narx o'zgartirish bo'lmaydi. O'sha original mahsulotimiz, xudo xohlasa.